Do'stlar, qadrdonlar, xudo xohlasa, sizlar uchun bir arzon BMW topdik. Пятёрка, 99-yil. Motori 2,5, do'stlar, birodarlar, краска si матовый. Плюс минус taraflari, плюс tarafi shuki, do'stlar, birodarlar, bosasizlar, chopadi ekanda. Shunisi плюс ekan, do'stlar, birodarlar. Minusi astaroq bo'lsanglar, do'stlar, birodarlar. Hammasi 30 ming somonga qo'yilgan narxi, egasi oxirgi narxi deyapti. Ichlarini hozir обзор qilib o'tamiz. Bemalol ko'rib o'tinglar, do'stlar. Qadrdonlar, mana ichlarini ko'rib o'tyapsizlar. Monitor qo'yibdi, ha, motorni hozir ishlatib, zavod ko'rsatamiz. Вид i mana shu, ishlari bor ozgina, ozgina ishlari bor. Ishlarini qilib, xudo xohlasa, молодежный moshin sizlar uchun, do'stlar, birodarlar. BMW пятёрка ekanda, do'stlar. Mana shu narsalar unutmanglarki, xudo xohlasa, bizni kanalimizga bundan buyog'ida sizlar uchun kerakli yoki bir xillar mana пятёрка, тройка, сечка lar, boshqa boshqa salgina yili eski bo'lsa ham o'zlariga yoqadigan mashinalar bor. Shu mashinalarni ko'proq chiqarishga harakat qilamiz. Подписаться qilinglar. Inshaalloh, shunaqa mashinalarni egasi bo'linglar. Arzonroq narxda topishga harakat qilamiz. Shu mashinani ham ancha savdolashib 30 mingga tushirib, arzonroq qilib sizlarga chiqaryapmiz. Egasi nomerini qo'yamiz. Номер телефон чанда? 901 29 00 22. Shuni yana ekrandagi qo'yib yuboramiz, do'stlar, birodarlar. Sog' bo'lasiz, salomat bo'linglar.